anvar aka man gap gapni eshiting aka Men turibman erik haydar deb qa bo'l tamom aka betiga irg'ib yuboraman aka muammo qiga kosmosdan kelaylik ana shunaqa tushuntiring ho'p mana yer shari ho'p osiyo bo'ldi osiyo hop o'zbekiston qatida samarqand bo'ldi samarqand sentrimi bo'ldi aka endi mana tushundim kosmosdan keling aka samarqand sentri nomi nima yuksalish qancha uni qanaqa bo'ladi to'lovlar? to'lovlari boshlang'ich to'lov kerak emas boshlang'ich to'lov 0. hech kim boshlangish to'lov bermaydi nechi yil to'laydi bo'lib bo'lib 2 yil kam 4 yil man aytdi deb. Men anaraga men aytyapman Bo'l, tamom odamlar boshlang'ich to'lov qilmaydi 4 yil uyni narxini bo'lib bo'lib to'laydi Bo'l, tamom uyni narxi 4 to'rt yil qirq oyga bo'lib bordi shunaqa lokatsiya bo'lsa, aka ilinmay bilarilan erik hamerk biz ham shu yerda qolayli bizga ham uy deb bering deorsin kelishdiga samarqand sentrida yuksalish Eco city qadrostl yarim xohlagancha uy olishlaringiz mumkin uyda ham ko'rib turibsizlar boshlan'ich to'lovni nol qilib qo'ydim nol у tamom 4 yil qirq sakkz bo'lib boli tolverasiz to'liq ma'lumotlar kelib turishi uchun siz pastaturgan silkaga profillarga Bo, a'zo bo'lib bo'di tamom o'rtoqlar btta fishkasini aytaman buni eng qiziq joyi bo'ladi shunaqa joyga quriladi butun o'zbekiston ko'rinib turadi bit tomon qoraqalpog'iston qoraqalpoq bi tomoaqasa odiy ko'rinib turadigan joyi man topib berdim topib bo'ganma ж u oyqatan n di ilrga o'zim sekin aytaman muammo yo'q betiga chizib tashlaymanmana muammo qa men bilanan auna qilib ajiji qib ashlyman basharasini tanimaydi uydagilar ham kimsiz aka turaveradi uydagilar kelishdik давай evet, sog' bo'lingar sizlar bilan erik hayda